Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana samarqandlik klientimizga yuklarni tayyorlab beryapmiz. Bu akamizga 15 komplekt леса qilib berdik, 2 metrlidan 680 ming so'mdan komplekti. Ikkita карета qilib berdik. Xo'sh, yana 2 komplekt опалубка qilib berdik. Опалубка miz eniga 76, uzunasiga 1 metrlik bor, 1,5 metrlik bor, 2 metrlik bor. Jami 18 metr bo'ladi. Buni narxlari komplekti 11 million 800 ming so'mdan. Orqasiga mana bunaqa profillardan aylantirib beramiz. Bu profilimiz 2 ga 4 profil, 1,5 стена da bo'ladi. Ularni ko'rishlaring mumkin mana. Bu akamizga keyin мешалка yasab berganmiz. Endi yuklanadi. Yana bu ikkita aravasi bor. Kimga mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, pastda nomer qoldiramiz.